Nega seni hamma Ulug' Gojo deb chaqirishadi? Chunki men ulug'man. Ulug' Gojo. Unaqaga o'xshamayapti. Qanaqaga o'xshayapti unda? Ho, qaranglar kim kelyapti. Shoshmanglar. Sizlar egizakmisizlar? Egizak? Biz bir-birimizga o'xshamaymiz-u. Anime maktab. Qo'y, Ulug' Sensei Gojoni filmini ko'rdingizmi? Sensei Gojo va aktyormi? U eng pizdesi. Itadori Kuchiki. Xayrli tong bolajonlar. Bugun bor yo'q qilamiz. Madara Uchiha. Ustoz. Lionel Tanjiro. Ma, Tanjiro nafaschi. Naruto yig'loqi. Ma, mahalliy sariq pishak. Sandi Sezi. O'zicha jiddiy yigit. Monkey D. Luffy. Shu yerdami ustoz? Rezina Luffy. Yo'qolgan Zoro. Yo'qolgan Zoro qayerda? Yana adashib qolgan. Qayerda u? Yana yo'qolib qolgan. Adashgan Zoro. Seni uzoq vaqt kutdik, adashgan Zoro. Men baqiroq erimman.